Buni mojaro zaminida yuzaga kelgan prezidentlik deb atash mumkin. Petro Poroshenko 2014-yilning mayida o'tkazilgan saylovda g'alaba qozonganini e'lon qilganidan keyin bir kun o'tmay, Rossiya dastaklab kelgan ayirmachilar Ukraina sharqida Donetsk aeroportiga hujum qildi. Ayirmachilar 2014-yilning aprelida Donetsk hamda boshqa hududlarni qo'lga ola boshlagan edi. G'alaba qozonganini e'lon qilgan Poroshenko ular haqida shunday dedi. They are terrorists. And no country in the world has any negotiation with a terrorist. Ammo to'qnashuvlar avj olar ekan, Poroshenko ayirmachilar bilan muzokara olib borishga majbur bo'ldi. To'qnashuvlarda minglab odam halok bo'ldi. Bu orada NATO Rossiya harbiylari hamda qurol-yarog'i Ukrainaga olib kirilganini tasdiqladi. 2015-yilning fevralida Ukraina, Rossiya hamda ayirmachilar vakillari janglarga barham berishni ko'zlovchi Minsk bitimini imzoladi. Це те, що з 0:15 числа в ніч суботи на неділю має бути оголошене безумовне, без будь-яких попередніх умов, всеохоплююче припинення вогню. Poroshenko xizmat faoliyatini shokolad sanoatida boshlagan. 1990-yillarda otasi bilan hamkorlikda Rossiyan shirkatiga asos solgan va milliarderga aylangan. Buning ortidan u yuqori lavozimlarda, jumladan 5 oy davomida tashqi ishlar vaziri lavozimida ishladi. Bo'lajak prezident 2014-2015-yillarda sobiq prezident Viktor Yanukovichga qarshi o'tkazilgan Yevromaydon namoyishlarini jonli efirga uzatgan telekanal boshqaruvini qo'lga kiritdi. O'sha paytda muxolifatchi deputat bo'lgan Poroshenko Kiyev markaziy maydonida o'tkazilgan ayrim namoyishlarda ishtirok etdi. Poroshenko Yevropa ittifoqi bilan yaqindan aloqa o'rnatish tarafdori bo'lgan namoyishchilar qo'llovi bilan hukumat tepasiga keldi. Kelishuvni imzolash oson bo'lgani bilan, va'da qilingandek iqtisodni rivojlantirish hamda korrupsiyaga qarshi kurashish oson bo'lmadi. Xalqaro valyuta jamg'armasi 2019-yilning yanvarida e'lon qilgan hisobotda Ukraina iqtisodi 2014-2015-yillardagi krizisdan chiqib, barqarorlashgani aytiladi. Ammo Ukrainada ko'pchilik Poroshenkoni chuqur ildiz otgan korrupsiyada ayblab keladi. Prezidentning o'z boyligi va biznes qiziqishlari haqida savollar ko'paygan. 2016-yilda Ozodlik radiosi surishtiruvlari natijasida prezidentning Ispaniyadagi villasi uning mulk deklaratsiyasida ko'rsatilmagani aniqlandi. Villaning qiymati 4.3 million dollar ekanligi aytiladi. Poroshenko 104 shirkatga ega ekanligini ma'lum qilgan. Ular orasida ispan villasiga egalik qiladigan shirkat ham bor. Він зобов'язаний вказати все майно, що належить йому, через юридичну особу чи через як фізичній особі. Належить. Він зобов'язаний цю інформацію внести в електронну декларацію. Prezidentning qayta saylanish harakatlariga yangi ayblovlar putur yetkazdi. Saylovdan oldingi haftalarda prezident saroyi oldida hamda saylov kampaniyasi o'tkazilgan joylarda millatchi guruhlar to'planib, o'yinchoq cho'chqalarni uloqtirdi. Namoyishlarga fevral oyida e'lon qilingan jurnalistik surishtiruv natijalari turtki bo'ldi. Surishtiruv yuqori lavozimli rasmiylar davlat mulkini o'zlashtirib olganini fosh qildi. Zbralosya bilshe 10 tisyach ukrayintsev po naybilsh krichushchiy sprave po raskradaniyu naybliyshim otochenniyam Poroshenko ukrayinskoy armiyi, ukrayinskoy oboronki. Bu orada mamlakat sharqidagi mojaro tinchigani yo'q. Minsk bitimi 4 yil oldin imzolanganidan beri taqriban 7000 odam mina, snayper hamda artilleriya snaryadlari kasofatida halok bo'ldi. Ukraina sharqida to'qnashuvlar boshlanganidan beri 13 mingga yaqin odam nobud bo'ldi. Poroshenko saylov kampaniyasi davomida o'zini G'arb bilan yaqin aloqalar o'rnatish tarafdori bo'lgan matonatli yetakchi o'laroq ko'rsatib keladi. Ammo prezident korrupsiyaga qarshi yetarlicha kurashmagani haqidagi fikrlar uning siyosiy taqdirini belgilashda muhim o'rin tutishini kutish mumkin.